Assalomu alaykum, hurmatli Namangan taxta bozor kanali a'zolari. 6 metrli плюсовой размер ko'p so'rashdi, стропил li, eni 14 плюс, 11 плюс. Holati zo'r taxta, belyari taxtasi. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, 90 222 44 77 telefon raqamiga bemalol murojaat qilib заказ berish yana mumkin. Hop. Kengligi mana 14 плюс, 14,5 gacha ko'rsatadi. Qalinligi mana 4 плюс 42 43 gacha ko'rsatadi. Holati zo'r, сосна. Hech bunaqangi videoga размер qo'yib olmaganman. Sababi ko'pchilikda shubha bo'lmasin deb turib размер qo'yib berdiman. Aytilgan gapga размер ga javob beraman. Eni 14 плюс, qalinligi 4 плюс, 6 metrli. Mana taxtani yuzasi. Holati zo'r taxta. 6 metrli to'kilish jarayonlari. Kimga nechta kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol 90 222 44 77 telefon raqamim, WhatsApp, Telegram mana shu nomerda. Bemalol заказ berish ham mumkin. Xudo xohlasa viloyatlarga ham доставка qilib beramiz. Доставка xizmati pulli bo'ladi. Arzon shopir gaplashib beraman, lekin juda qimmat bo'lmaydi. Xotirjam заказ berish ham mumkin. Taxtani holati zo'r. Mana 6 metrli сосна. Mana taxtani yuzasi. Bismillahirrahmanirrahim. Mana Xaridori yo'lida ekan. yuzasi, taxtani holati zo'r. Bolam, Давай. siznikimi? Aha. Yukingiz so'kilsin, Alloh barakasini bersin, xaridori Allohu yo'lida akbar, bo'lsin. aytganingiz kelsin. Barakasini bersin bolam. Xo'p, mana Rahmat. Qilingan yaxshiliklar Allohdan qaytsin ilohi. Taxtani holati zo'r. Qalinligi ham, yuzasi ham tiniq holatda. 4 плюс 6 metrli.